Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Azizlar, e'tiboringizga uzoq umr ko'rish uchun ajoyib choyni taqdim etamiz. Bu choyni ichganingizda organizmingizning barcha a'zolari yayraydi. Bu choy organizmdagi shlaklarni chiqarib tashlaydi, ayniqsa oshqozon va ichakdagi. Buyrakda tuzlar yig'ilishi kamayadi, jigarga esa orom beradi. Agar doimo organizmimni toksinlardan va xolesterinlardan tozalab turay, umrim uzoq bo'lsin desangiz, quyidagi choyni ichib yuring. Demak, 3 komponentdan iborat noyob kombinatsiya: ko'k choy, zanjabil va dolchin. Organizmni ichaklaridan yangilaydi. Barcha organlar va tizimlar faoliyatini yaxshilashga yordam beradi. 1 choy qoshiq dolchin va zanjabilni sirlangan idishga soling va 1 litr suv quying. Qaynatib oling va 2 choy qoshiq ko'k choy soling. Ertalab siz 1 osh qoshiq ichishingiz kerak. Nonushta qilishdan yarim soat oldin. Bundan tashqari, boshqa ovqatlardan oldin ham ushbu damlamani ichib yuring. Eng ko'p miqdori yarim stakan hisoblanadi. Bu choydan tez-tez ichib tursangiz, organizmingiz orom oladi. Agar qon bosimingiz past bo'lsa, bu choyga novvat qo'shib ichishingiz ham mumkin. Kanalimizni kuzating va doimo sog'-salomat bo'ling. Hayron o'z kanali faqat siz uchun.